Endi xo'sh, aka, bizada bitta zo'r yangilik bo'lyapti. Havalni boshlang'ich to'lovlarsiz. Shunday keladilar, boshlang'ich to'lovlarsiz. Xohlasalar Dargoni, xohlasalar H6, H9, Vingl deydilarmi, Jolion M6, barchasini foizlarsiz shunday o'zini chiqarib beramiz. Aka, man yolg'on deb o'ylardim. Yo'q, bu Рассрочка haqiqatdan qildilaring. Qildik. Endi bosh to'lovsiz ham bor. Endi bosh to'lovlarsiz shunday chiqarib beramiz. Ana sizga shartlarni shu yerda o'tirib gaplashishadi. Kelishadi, shartlarini batafsil, oltita menejerlarimiz bor, hamma tayyor bo'lib turishdi. Mijoz kelgandan Ana sizga. boshlang'ich to'lovlarsiz shunday berib yuboramiz. Elyor akam intrigani bilmaydi, oxirigacha olib borishni bilmaydi. Boshida lup deb aytib qo'yadilar, bo'ldi. Endi agar qiziq qolmaydi. Aka, Yo, yaqin ham yo, ko'rsatamiz. Eng zo'r joylar hali Qizig'i oldinda. Oldinda, yashang. Albatta. Xo'p, akalar. Ana sizga manzillarni tushuntirib turaman. Bu tarafi sport kollej, bilasizlar. Ha, постоянно ko'radiganlar biladi. Jizzax shahar sport kollejida перекрёстка sidan burilganingizda, akalar, Haval avtosaloni. Buyuk Turon ko'chasi, aka, dokumentda. Xuddi shunday. Telefon qilishsa, lokatsiyani tashlab beraverasiz. Muammo yo'q. Albatta. Elyor aka kelishyaptimi o'zi bizdan telefon qilib, uka? Endi shunday, telefon qildingizmi, call centerga telefon qildingizmi yo menejer bilan gaplashganmisiz desa, yo'q, biz YouTubedan ko'rib, Ozod akani kanallardan ko'rib kelyapmiz deb Kelishyapti, xudo xohlasa. aytishyapti, ha. Yashang. Anavi bilaman, bizniki birinchi qo'l, akalar. Shunday. Shunday zavoddan shunday olib kelamiz, birinchi qo'lni sovimasdan shunday uzatib yuboramiz. Shunday. Dokument ishlaridan, moshinada Unda muammo zakaz yo'q. qilgandan keyin chiqib ketishdan muammosi yo'q. Yo'q, undan muammo yo'q. Ranglarini tanlasa ham bir degandan keladi moshin. Bir degandan keladi, rangini tanlashganda narxi o'zgarmaydi, shunisi Voy, zo'r. Yashang. Salon holati, salon черный deyishadimi, оранжевый yo bo'lmasa белый жемчуг, shunga o'xshagan ranglarni o'zgartirishsa ham narxi o'zgarmaydi. Yashang, akam, yashang. Ichkarida akam qaranglar, съёмка qilib, havas qilib tanishlarga tashlab berishyapti. Olaman deb kelishgan, hali съёмка qilib, tanish bilishlarga mana narxlar bilan tashlashyapti. Elyor aka, Bo'lmasa kiraverasiz, ichkaridan xudo xohlasa. Ha, ichkaridan bir Bo'ldi. съёмка qilamiz, keling. Bismillohi rohmanir rohim deb biz kiraveramiz, xudo xohlasa. Voy, akalar, menga mana shu yoqadi-da, lekin Elyor aka, Labay, aka. Endi katta xo'jayinlardan iltimos qilib qolamiz baribir. Buni матовый sini rosa zo'r ko'rinadi. Endi матовый ga bilaman, buni faqat shu modelga, матовый ga 10 million so'm Разница si bor, bor. Unisini tan olamiz. Ha, bor, Xo'p, разница si bor. Akalar, lekin mana bu H9 bahaybatiga endi siz ham ko'chada ko'ryapsiz-ku, ha? Bitta ichida havas qilganda siz mana turishini qarang. Bismillahir rohmanir rohim deb mana shunda o'tirib ko'ramiz, akalar. Voy dod, mazzaligini qarang buni. Mana sizga скорочек lar, беспроводная зарядка, displey, displey, akalar, hamma narsasi bor. Moshin 100% siz aytgan holatdagi komfort bor. Elyor aka. Labay, aka. Akajon. Ana bu akalarimiz chiqdi endi, ana Latipov chiqdi. Rahmat. Ko'rdim, ko'rdim, съёмка larni ko'rdim. Hozir Farhod aka bordilar, Mitta Midaga. Ana gelik olamiz, gelik olamiz deyishgan. Biz qachon olamiz, aka? Aka, xudo xohlasa, yaxshi niyat yarim mol.